Mana Neva bor, dahshat qilingan, tonli navorat qilingan. Mana 75-yil ishlab chiqarilgan 03 eksklyuziv. Mana 07 sotiladi, yili 2012-yil. Samara 09 bor, yili 90-yil. Mana 06 sotiladi, yili 96-yil. 30 million aytilyapti, 26 million savdo bo'lgan. Aylanib ko'ramiz hamma joyini. Saylun balon qo'yilgan, balonlari yangi. Endi bularni kraskasini so'rashdik, hojati yo'q. Bu polni kraska bo'lgan bo'ladi ko'pchiligi. Yoki petnolari bo'ladi, albatta bo'ladi. Qiyin masala bo'lmasligini. Çikolata kılgen, rezenleri var, poli kılgen iken. Kardasiyem var. Salonda görsek, audio sistemi var. Bar koyulgen, örnetilgen. Bunu küçükçe sen var iken. Yakşı kılgen hoşuna. 30 milyon aytibdi, 26 bo'pti savdosi, berilmagan. Faqat naqd sotiladi. Mana motorlari. Bu propanda yuribdi. '99'lik kod bilan 108 0086 metan o'rnatilgan. 80 talik olmuş mu? 80 talik metanı var ekan. Uzoqqa gavlashasizlar. 07 so'raganlarga 92-yilgi 07 bor, 25 million aytilyapti. Balonlari yangi balon qo'yilgan. Mana trapan o'rnatilgan. Motor qanaqa? 03 motor. Korobka 03. Savdo necha bo'ldi? 20 deymiz, hali savdo bo'lgan. Ya, 20 deyapti aytguncha. Faqat narxiga variantsiya bo'ladi. Narxdan. Qishloqda 18 so'rabdi. Uyda 18 so'ravdimi? Ha, bo'ldi. Uyda 18 so'ragan, berilmagan lekin. Faqat narxga ekan. Bir aylanib uchlarini ham ko'ramiz. Balonni ko'rdik. Chiqol taqilgan, rezinalari bor. Saloni audio sistemi ham bor ekan. Sound Max degan brand. Bu Rossiyada chiqqan ya bu. Ha, bo'ldi. Shuni aytavering. 97-lik. 553. 54-10. Mana 07 so'raganlarga yana bitta bor, yili 2008-yil, narxi 28 million aytilyapti. Balonlari holati o'rtacha. Metan o'rnatilgan. Petnolari bor mashinada. Yili 2008 u, lekin sal qiynab minilgan, chiqol taqilgan, juda eskirib qolgan, tashlab yuborish kerak. Salonda ko'radigan bo'lsak, audio sistema bor, radiolari bor. Shu jigirlar qatoriga o'tsam, birdan quyosh xalaqit berib boshlaydi. Mana shu ko'rinishda holati o'rtacha 07-ni yili 2008 bo'lsa ham 28 million aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Hali bo'lgan yo'q. Naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Naqdda.
Telefon nömerini ayting. 94. 94lik 202 202 20 29. 20 29. Qayerdiki mashin? Jarqo'rg'ondiki. 06 so'raganlarga mana 25 million so'mga yili 85 yil ko'k 07 06. Bilyapsizmi mana? Balonlari yangi. Motorni ko'ramiz. Mana metan o'rnatilgan. Mashina kraska bo'lgan, aniq. Bir sirama. Orqa bagajdan zapaskasi joyida, mana metani. Lekin bo'ladi, yaxshi. Salonda ko'rsagan pardasi bor. Chiqol taqilgan ekan yaxshidan. Rezinlari bor, poli qo'yilgan. Magnetofon yo'q ha? Yo'q. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nechi bermadi? 18. 18 ga berilmagan. Variant bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi, variant. Qayerdagi Denov? Denovdagi. Telefon nomeri? 90. 90lik? 747. 747. 00 10. Mana 75-yil ishlab chiqarilgan 03 eksklyuziv. Polni radnoy mashina, narxi 35 million so'm. Hamma joyi radnoy. Bitta mana shu balondan tashqari, Hancock balon. Kalpagi radnoy lekin. Oldini ham ko'rsataman sizlarga. Motorlarigacha polni radnoy, mana kraska ham qilinmagan, kraska ham o'ziniki. Motor karobkasi plomba bilan turgan ekan. Salonni ko'raylik. Probegi 23600 km yurgan. Mana rul ham o'ziniki. Hamma joyi o'ziniki. Bitta mana shu magnetofon boshqa ekan, pioner qo'yilgan. Mana qalari ham. Radnoy sidenalar, koja. Mana orqalari. Mana orqadan nimasi tushadi, hozir ko'rsataman sizlarga. Poliga ham o'ziniki. Mana shunaqa bo'lgan ekan, 75-yil ishlab chiqarilgan bo'lsa ham. Xo'p, mashina mana bu yoqlar, orqalari, orqa bagaj mana bu yoqda. Kluchlar turadi, zapaskasi. Taglari mana zanglamaganim kerak bo'lsa, o'zini kraskasi. 35 million aytilyapti. Yana bir aylanib ko'ramiz. Lazim o'ldi. Xo'p, mana shunaqa mashina, mana ramchikasi yonadi. Polni radnoy mashina, mana shunaqalarga qiziqadiganlarga zo'r. 35 million faqat naqd sotiladi, variant yo'q. Denovda mashinasi. Telefon nomerini ayting. 99741 50 06. Mana 02 bor ekan. Yili 84-yil. 26 million aytilyapti. 02 ni furgon varianti. Mashina yaxshi, mana radio balon qo'yilgan, yangi balon. Ichida zapaskasi turibdi orqada. Chiqolda qilgan rezinlari bor, mana bu yoqlari ham koja. Yetiring. Magnetofoni bor. Kraska o'zinikimi?
Radnoy hamı diyor Radnoy. Neçi savda böldü? 32 savda böldü. 32 savda böldü. Neçi de yapsız? 36. 36 değil yaptı. Onda kadar yiyin buruk. Sigaret kutunu taşıydı. Fakat nakta var enti yok. Yok. Hayırdaki? Amur temirdik. Den adı özününki. Telefon nömeri de ettin. 99'lik 794 37-63 motor hande özününki motor 01 özün 01 içi 11 kılınken de motor neydi zaba yagin böldü gaz kanakı koyulgen propan benzinde yuradı propanda benzinde yuradı ana Samara 09 var yılı 97 yıl 23 milyon aytili yaptı. Ben balonlar xolatı örtece yürse bölgede gentro balon koyulgen saka diske. Ben orkalardan görünüşü şartamaz. Metan ne işte alık? 80 talik metanı bor. Kraska kılın yana. Bugün kraska salonu görelik. Bu kraska kılın yana. Çıxolları bor. Takılgın. O audio sistemi sen borakın. Spartivni maşina. Jügülülerdi spartivnisi. Şilaka 23 aytili yaptı. Savdayım böyle mi tova? Savdo. Savdo kim? Çorap getirdi. Ne çiğe? Ya pa 19 ge bir yanım yok. 19 ge bir madde. Nakte fakat. Kayırdı ki maşın? Kumkurvan. Kumkurvandı ki. Telefon numarası da etti. 90'lık. 521. 20-62. Samara 09 var. Yılı 90 yıl. 15 milyon aytili yaptı. Taksi kılışka tayyor kılıngan. Taksiga zo'r bo'ladi. Mana sariq qilib qo'yildi. Mana balonlari bars balon qo'yilgan, yangi balon turibdi. Aylanib ko'ramiz. 15 million yaxshi. 15 million so'mga zo'r. Mana metani bor, orqada ko'rinib turibdi. Samara 09 taksiga lekin zo'r bo'ladi. Salonni ko'ramiz. Çıxol takılgan rezinleri bor. Sal haparoğu lekin narxiga yarasha. Mana bar bor ekan. Yağını ko'raverasizlar, salon shunaqa. Yurishi yaxshimi? Minib ko'radi-da. Bitta deb o'taladimi? Ya, o'tan qayerdiki? Kumkorgan'dan. Kumkorgan'dan. Savda neçi böldü? 12. Bu bazar hemen aldın bu bazar. Ötken bazar 12 milyon vermediniz. Nakti. 15 de yapacağız. 12 de ötü biraz. Böldü. Nömer de edin. 91'lik. 91'lik. 575. 575. 21-54. 21-54. 07 kıdırganlarga yani bitti 92. yılga. 07 boyken 20 milyon sum. Metan o'rnatilgan. Motor. Motor nima? 03 ha, 03 motor qilingan. Bars balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Xo'p. Yo'q, 07. 20 aytilyapti. Bar o'rnatilgan. Audio sistemi bor. Mashina mana shuna holatda ko'raverasizlar. Soykalar joyidanmi? Savdo nechasi bor? Savdo. Savdo qayerdiki? Qumqo'rg'ondiki. Mana zapaskasi ham joyida. Metani 80 ta bu.
75. 75 derlik. Bu şart emas. Böldü. Telefon nömrə də aytdıq. 99-lik 387 88 variant yox ana. Variant yox. Bir bor sotiladi 15 million so'm yili 82-ci il. Rangi oq. Motor qanaqa? 03 mi buni ham? Xo'p, metan o'rnatilgan. Metan nechtalik? Ya yüzmez bu. 75 ya 80 bese gerek. O balonları içer çeken. 15 çeken. 15 milyon aytil yaptı. 11. 0-11. Bana. Bana numara. Balonlar. Har xil balon qo'yib tashilgan. Mana bunisi yangi balon ekan. Ardasi bor, chuqur eski rezini bor. Xo'p, audio sistema yo'q, lekin yuradi mashina. Narxi 15 million. 82-chi yil. Savdo bo'ldimi? Bironta so'ramadi. So'rayapti. Qaracha variant bo'ladimi yo'q? Variant. Variant kimga olsa bo'ladi. Ha, bo'ldi. Telefon nomerdi. O'sha orqadagimi? Shu nomerga telefon qilinadi. Qayerdiki mashin? Oltin soydiki. Kelishtirib beradi. Mana 07 so'raganlarga yana bitta 07 bor. Yili 88-chi yil. 25 million aytilyapti narxi. Metan o'rnatilgan. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Minnel balon, balon qo'yilgan. Orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Bismillah. Chuqurlarni chuqur taqish kerak, chuqur yo'q. Audio sistema bor. Qolgan joylari ham joyida turibdi. Mana shu ko'rib turganlaringizdek, mashina 25 aytilyapti. Bu savdo ham bo'ldimi? 17 million savdo bo'lgan, berilmagan. Faqat naqd sotilar ekan. 17 dan tepasiga yoblashaverasizlar. 25 aytilyapti. Xo'p, telefon nomerini ayting. 99. 99lik 058. 0202. Denovda mashinasi. Aybi yo'q. Bitta detaladim. Bo'ldi. Mana 07 bor, yili 2008 yil. 32 million aytilyapti. Gilos rang. Hop, charm xo balon qo'yilgan, holati yaxshi. Metan o'rnatilgan. Radnoy ekan. Bir aylanamiz. Mashina yaxshi, petnolari bor. Chuqol taqilgan, rezani bor, to'liq qilinmagan. Xo'p, audio sistema bor. Mana bu yerda kalit ekan. O'tgan safar men mana buni ko'rib stop start deb o'ylabman. Lekin bu ro'yxat avarinki ekan. Qat mana shunaqa. Savdo bo'ldimi? Nechiga bermadilar? 28. 28 ga berilmadi. Faqat naqdmi variantda bo'ladi. Naqdga. Qayerdiki? Denovda o'ziniki. Xo'p. Hamma joy joyida, aybi yo'q. Metan nechtalik edi? Metan 80. 80 talik metan. Nomerda. 97 lik. 97 lik.
552. 69. 69. Şu numarada telefon kıp gelişesler. Holati ideal turibdi mana bu mashinani. Mana yili 2002 yilga 07, narxi 30 million aytilyapti. Rangi oq, balonlari yangi turibdi. Mana motor ko'rinishi. Hop, metan o'rnatilgan. Mana. Bir aylanib ko'rsak. Mana metani, mana zapaskasi ham turibdi joyida. Taglari yeshilib qolmagan, chiramagan. Salonni ko'ramiz. Chiqol taqilgan. Chiroylikkina bo'lib turibdi mashina. Mana bu yoqlari zamish. Audio sistema bor, Pioneer. Polni radni qo'ygan joylari, normal mashina. Savdo bo'ldimi? Savdo. Nechchi bermadingiz? 24 yarim ga naqdga bermadingiz, ha? Variantam bo'ladimi? Yo'q, ha. Qayerdiki? O'zimiz Denovdan kelib. Mana shunaqa. Metan nechtalik? Metan 75 ta. Motorchi? Motor 03. 03, ha? Telefon nomerini ayting. 99 lik. 422. 24 71. Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar, mana shunaqa 07. Mana 07 sotiladi, yili 2012 yil. Narxi 45 million aytilyapti, kelishtirib beriladi, petnolari bor bilekda. Lekin kraskasi kraska katta kraskasi yo'q, balonlari yangi. Mana motori propan gaz o'rnatilgan. Rangi qora. Agajotcha. Shart emas. Metan nechtalik? Propan. Yo, propan nechtalik? Propan nechtalik? 45 talik. Pardasi bor ekan. Chiqol taqilmagan, rezinlari joyida. Audio sistema bor. Pult yo'q, ha? Pult yo'q. Pult yo'q. Center zamon. Center zamon qilingan. Nimachi? Variant bo'ladimi yoki naqdmi? Variant bo'lmaydi. Savdo necha bo'ldi? Savdo 35 bo'lgan. 35 ga borgan, berilmagan, ha? Qayerdiki? Denov. Denov o'ziniki. Telefon nomerini ayting. 97-lik 554 98-88. Mana yana bitta 07, yili 2002 yil, narxi 28 million aytib turilibdi. Mana balonlari Hancock balon, yangi balon, Sakadiska, Chevrolet. Ko'rinishidan chiroylikkina turibdi. Mana bu diskga yarashar ekan 07 ga. 07 si borlar, shunaqa diskga qo'ysalaring ancha ochar ekan mashina ham. Albatta, mashina ham bor ekan. Salonni ham ko'ramiz. Pardalari bor mashinada, chiqol taqilgan, rezin yaxshi qo'yilgan. Xo'p, bar qo'yilgan. Lasetti bar. Audio sistema bor. Mejigar pult o'rnatilgan ekan. Savdo nechiga bordi? Savdo 24. 24 ga bermadingiz-a naqdga? Uyida edi, berdingiz. Ha, uyida bo'lganda bor. Telefon nomerini ayting. 97-lik 850 30 10. Variant bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, faqat naqdda. Denovdikimi? Xayr, Denovdik. Mana Samara 09 bor, sotiladigan, yili 95 yil. Hop, yili 95 yil, 20 million sot 20 million qarab sotiladi. Mana faralari zo'r qilingan, mana mablag'lari yonadi aylanasiga. Mehr berilgan mashinaga. Qayerdan dedi? Sarasov dedizmi? Yo'q.
Sherobotni mashinasi. 4 yillik 09. Mana balonlari Bars balon qo'yilgan yangi. Bir aylanib ko'ramizda. Mana xuligan. 100 talikmi 80 talik? 80 talik metani bor. Ko'rinib turibdi, magnitofon kolonkalari, samoferlari. Tez aralash topki. Mashina chiroyli minilgan. Oldini ko'ramiz salonda. Endi buni bir chiqol taqish kerak. Audio sistema bor magnitofonlari. Mashina mana shunday ko'rinishda 20. Ya'ni gaplashasizlar, polik qilingan ekan. Motor o'ziniki mi almashdi? Samaroniki. Samara necha? Ha, alma motor qilingan. Motor cho'tka, moy yemaydi. Bitta da o'taladi. Bitta da o'tadi. Zavod desa zavod ham beradi. Bitta qilib zavod qilib ko'rsatinglar. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. Orqasi yozilgan. Hozir ko'ramiz. 93lik kod bilan 768 86 98. Savdo bo'ldimi? Necha savdo bo'ldi bermadingiz? Endi. Ha, endi keldim-da. Variant yo'q. Variant yo'q. Gaplashsa bo'ladi balki. Bo'ldi. 10 dan balandi bo'lsa bo'ladi. Ha, 10 dan balantini boshidan beradi, buyog'ini gaplashsa bo'ladi, ha? Bo'ldi. Mana Niva bor, dahshat qilingan, polni navorat qilingan. 120 million so'm. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari ham yangi, mana diskalari. Oldi faralarini ko'ringlar, shokolad qilingan. Bir aylanib ko'ramiz mashinani. Bu bilan toqqa sakrab-sakrab chiqib ketasizlar-da. Mana o'rnoqlari ham. Ikkita eshikligi. Divani. Orqalarini ko'raylik-chi. Orqadan ham tayyorlangan, mana orqa stoplari. Salonni ko'ramiz. Salon mana bu bakovlarni boshqaradi. Kinobishni oynalar qo'llari shunday ekan, sidenalari ham sportivniday. Mashina mana bu undaqa 3 skorostlik, endi bilasizlar, toqqa chiqish uchun mo'ljallangan bu mashina. Audio sistema bor. Orqalari ham mana bemalol o'tirsa bo'ladi. Shumka-pumka hamma narsa qilinadi. Polni shumkin. Tutlari bor, ha? Metami nima bu? Benzinda. Rasxodi qanday aka buni? Rasxodi qanday rasxodi? Danliga 9 yildi. Danliga 9 yildi. Qayerdaki? Sarisan. Egasini ham ekran qilib. Telefon nomerini ayting aka. 97lik. 533. 63 77. Bir qarang aka endi, shunda endi birdan. Egasi.